O'g'limga: hayot iboratdir turli yo'llardan. Bu yo'lda uchramas kimlar bermas qo'l. Menga g'urur beray desang ulardan, o'g'lim, iymoni but do'stlarga do'st bo'l. Faxr ursin qaddim egilmas bo'lib, sen yurgan yo'lingga tilayin oq yo'l, ortingdan yurayin g'ururga to'lib, o'g'lim, iymoni but do'stlarga do'st bo'l. Yomon deb nomingni qo'yma nishonga, gullagan bog'imni aylamagin cho'l, erishay desang chin shuhrat shonga, o'g'lim, iymoni but do'stlarga do'st bo'l. Mayli dunyolarni poyimga sochma, chin mehnat ortidan topib tutib to'l, pul degan bir kunlik do'stlarga uchma, o'g'lim, iymoni but do'stlarga do'st bo'l. Birovning haqqiga tikmagin ko'zing. Yolg'on.